Ondan keyin şeytan daim poklanayotgan adamga vasvasa qiladi. Sen deydi, uzoqqa bormaysan, u bundoq deydi. Mana gunoh qilib qo'yding, ana ayb qilib qo'yding deydi. Hech ham noumid bo'lmaslik kerak. Inson yiqiladi, turadi, yiqiladi, turadi. Yuradi. Hanzala roziyallohu anhu Rasulullohga mayli, bir kun kelib qoldilar. Hazrat Umarga, Hanzala munofiq bo'ldi, Hanzala munofiq bo'ldi. Nega unday deyapsan? Ha biz Rasululloh akram alayhissalomning huzurlarida suhbatda o'tirganimizda butun boshqa olamda bo'lamiz. Dunyo esimizdan chiqib, hamma xayolimiz Alloh bilan bo'lib qoladi. Qalbimiz Allohga bog'lanib, nihoyatda taqvoyimiz yuksak bo'ladi. Uyga borib, bola-chaqa, bozor uchariga borib, odamlar bilan savdo-sotiq bilan mashg'ul bo'lganimizda yo'q u narsa. Ha munofiqlik emasmi bu? Dedi Hanzala. Hazrat Umar roziyallohu anhu aytdilarki, darvoqa bizda ham shunaqa bo'ladi. Bilmadim, senin savolingga men javob berolmayman. Abu Bakrdan so'rab ko'rchi. Abu Bakr roziyallohu anhuni oldiga bordi Hanzala. Hanzala munofiq bo'ldi. Nega unaqa deyapsan? Ahvol shu. Rasulullohning huzurida boshqa odamman. Uyda, ko'cha-ko'yda boshqacha bo'lib qolyapman. U muhabbat, u shavq-zavqni topolmayapman. Hazrat Abu Bakr aytdilarki, Allohga qasamki, biz ham shunaqamiz. Agar shu munofiqlik bo'lsa, unda ish chatoq. Rasululloh akram alayhissalomni o'zingizdan so'ramasang bo'lmaydi dedilar. Shunda Hanzala kelib Rasululloh akram alayhissalomga aytgan. Ya Rasululloh, Hanzala munofiq bo'ldi. Nega unaqa deyapsan? Sizning huzuringizda ajoyib bir iymonga to'lib balqib turamiz. Uyga borganda u holat yo'q u. Shunda Rasululloh akram alayhissalom aytganlarki, o'zi shunaqa bo'ladi. Sa'atan fa sa'atan. Bir undoq bir bundoq bo'lib turadi. Bu yerda shunaqa bo'lishing to'g'ri iymondan. Uyoqqa borib, uyga borganingda biroz holing ortga qaytishi, bu ham insongarchilik, hech bir karohiyati yo'q. Agar uyingda ham, boshqa joyda ham meni oldimdagidek ruhiyatda bo'ladigan bo'lsanglar, unda farishtalar sizlar bilan qo'l berib ko'rishadigan bo'lib qolardi deganlar. Ya'ni farishta bo'lib qolishinglar kerak uning uchun. Insonimiz bir toyilib, bir yiqilib, bir kuchayib, bir susayib shunaqa bo'ladi. O'shuning uchun poklanishga kelgan odam noumidlikka tushmaslik kerak. Necha marta yiqilsa, Alloh shuncha marta kechiradi inshaalloh. Muhimi chekinmasin, to'xtamasin.